jinnicha, sintetika, tishtiradigan, nafas olmaydigan narsa jo'natdi. Men xv narsa kutgandim. Degan bitta klient chiqib qoldilar. Har bir klientni hurmat qilaman. Sizlarga ozgina возражениясini yopib ketmoqchiman. Biz hamma narsani sotib o'tganimizda materiallarini aytib o'tamiz. Naylon va elastandan bo'lgan. Naylon va elastan nima? Sintetik material. Lekin bu cho'ziluvchan bo'ladi. Haqiqatan ham juda ham mayin. Tanaga yoqimli. Qichitirish esa bilmam qayerdan u klient oldi. Chunki men buni har kuni kiyaman futbolkam ichidan. Men umuman qichitirmayman. Men ularga javob berdim, balkim sizda чувствительный kojadir deb. Ikkinchidan, agar siz yumshoq xb narsa xohlamoqchi bo'lsangiz, oddiy mayka oling. Mana 100% paxtadan bo'lishini xohlasangiz, ko'ring. Mana shunaqa holatda tanangiz bo'ladi. Ko'kragingiz lifchiksiz ushlanmaydi. Men hozir lifchik kiyib olganman. Qorningiz shu bo'yicha turadi, chashqa qilmaydi. Ana endi sintetik materialdan bo'lgan narsani ko'rsaman, qanaqa turish kerakligini. Mana ko'rsalar bo'ladi, qanchalik tortib turibdi. Xuddi shunaqa uchashkasi uchun, ko'kragingiz lifchiksiz yaxshi ushlashi uchun sintetik mahsulot qo'shilishi kerak qizlar. Sizlarni bitta ko'ringlar, farqi bormi? Mana do и после. Farqni ko'ryapsizlarmi? Ko'rsalar bo'ladi. Shunaqa effekt uchun sintetika qo'shiladi. Lekin bu tirmaydi, tanaga yoqimli va maza qilib yengil olib yurasiz bo'zi kiyganingizdan keyin. Farqi просто на глаз. Siz buni tanlagan bo'larmidingiz yo buni?